Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahi lazim. Allahümme salli ala seyyidina ve habibina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala nebina Muhammed. Aziz abunacılarım, aziz hemşehrilerim, aziz yurttaşlarım, vatandaşlarım, misafir yurtta yürgen yurttaşlarım, barçanızga Allah'ın salam ve salamatlığı olsun. Barçanızga Allah'ın hayrı, saadeti, barakatı olsun. Aziz abunacılarım, ötken şu videolarımız katarı, bugünkü şu videomuz orkali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz hakkıdaki kıssalar toplamı kitabıdan navbattaki kıssanı okup verişlikte başlayma inşallah. Ötken mavzumuzda takip mavzusuna tarif bergendik. Bu mavzumuzda ise takip, yani çekilip koyuş degen manadaki mavzumuzga tarif keltiramiz. Taqiq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'ni Quraysh qabilasidan bo'lgan bir guruh kishilar Abissiniya qirolining oldiga borib, Quraysh qabilasidan Abissiniya qiroli tomonga borib, shu yordam so'rab, panoh so'rab, joy so'rab borgan o'sha qochoqlarni Makkaga qaytarishlarini, ya'ni Qurayshlarni oldiga yana qaytarishlarini so'rab turib boradi. Abissiniya qiroli shu qochoqlar birinchi o'sha Quraysh qabilasidan kelgan bir guruh elchilarini so'zlarini eshitadi va undan so'ng u qabiladan qochib kelgan, Quraysh qabilasidan qochib kelgan, panoh so'rab ana shu Abissiniya qirolining mamlakatiga yordam so'rab kelgan, panoh so'rab kelgan qochoqlarni so'zlarini tinglaydi. Ularni so'zlarini tinglagandan so'ng ularga qilingan adolatsizlik, qilingan o'sha jabrlar, sistemlar, qilingan zulmlarni eshitgan holda, o'sha Abissiniya qiroli ko'ziga yosh olgan holda o'sha Quraysh qabilasidan kelgan qochoqlarga aytadi: "Mamlakatimda, yurtimda xohlaganingizcha yashashingiz va fuqarosi bo'lib qolishingiz mumkin" deydi va Makkadan kelgan Quraysh qabilasidan bo'lgan bir guruh elchilarni esa ortlariga yaxshilikcha qaytib kelishlarini so'raydi. Ushbu voqeadan so'ng, ya'ni taqiq boshlanadi. Shu voqeadan so'ng payg'ambarning amakisi Hamza musulmon bo'ladi. So'ng Umar ibn Xattob, so'ng Usmon ibn Affon iymon keltiradilar. Turli to'siqlarga qaramay Muhammadning tarafdorlari kun sayin ko'payib boraveradi. Buni ko'rib Qurayshlar battar tashvishga tushishadilar. Endi nima qilamiz deb so'rashadi ular bir-biridan. Uni o'ldirib bir yo'la qutulib qo'ya qolsak bo'lmaydimi deyishadi. Yana biri yo'q yo'q deb e'tiroz etishadi. Boshqalar biz uni ishini qila olmaymiz. U Abu Tolibning jiyani ekanini unutmaylik. Ya'ni bu ishni qila olmaymiz, to'g'ridan-to'g'ri Muhammadni o'ldira olmaymiz, joniga qasd qila olmaymiz. U Abu Tolibning jiyani ekanini unutmaylik deyishadi. Biz Ka'baning posbonlarimiz, bu yerga butun Arabistondan ziyorat etgani kelishadi odamlar. Agar Muhammad bu yerda vaz aytaversa, hadayb hammani o'z tomoniga ag'darishga urinaversa, bu yaxshilikka olib kelmaydi deydi Qurayshlardan. Ha, biz odamlarni ogohlantirishimiz kerak deyishadi yana bittasi. Biz bu yerda bir jinni vas aytib sizni chalg'itmoqchi bo'lyapti, gapiga quloq solmanglar degan gapni tarqatishimiz kerak deydi. Qurayshlar Muhammad qavmi uni jon dildan sevib izzat ehtirom etishi, hatto musulmon bo'lmaganlar ham uning himoyasiga hozir nozir ekanligini ko'rib qat'iy choralar qo'llashga qaror qilishadi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning shu qadar tarafdorlari ko'payishadiki, hatto musulmon bo'lmagan Qurayshlardan ham ko'pchiliklari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga xayrixoh bo'lishadi va u zotni o'sha xayrli ishlarda u kishini o'sha dushmanlaridan, unga qarshi chiqayotgan kishilardan himoya qilishlikka kirishishga harakat qilishadi. Hatto musulmon bo'lmagan bo'lsa ham. Shu maqsadda ular ahdnoma bitishadi. Ya'ni ahdnomaga ko'ra boshqa qavmlarning odamlari Muhammad qavmi odamlari bilan ko'rishmasliklari kerak edi. Ular bilan savdo-sotiq qilish ham man etilgandi. Shu mazmunda yozilib oqsoqollar muhr bosgan ahdnomani Ka'baga eltib yashirib qo'yishadi. Shu yo'sinda Muhammad qavmi Ka'ba yaqinidagi yalang
vodiyda 3 yil asoratda tutishadi. Belgilangan chegaradan tashqariga chiqmay ko'z quloq bo'lib turishadi. Ya'ni Quraysh qavmini o'zidan bir guruhi payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga ergashgan qavmni, ya'ni o'sha xuddi qamalda ushlab turganday, xuddi nima deydi, karantinda ushlab turganday, xuddi barcha narsalardan shu cheklovlar qilib, shu taqiq qo'yadi ularga nisbatan. Shu yo'sinda Muhammad qavmi Kaba yaqinidagi yalang vodiyda 3 yil asoratda yashashadi. Belgilangan chegaradan tashqariga chiqmay ko'z quloq bo'lib turishlari uchun musulmonlar ko'p azob iztirob chekishadi. Ya'ni musulmonlar, ya'ni payg'ambarimizning qavmini cheklovlar asosida azob uqubatlarga tutishadi. Ba'zan yashirincha keltirilgan ozgina oziq-ovqatni hisobga olmaganda ko'pincha och qolishardi. Echki terisini chaynab, quruq suv ichib, shunga qanoat qilishardi. 3 yildan so'ng shu taqlid, cheklash taqiqlaridan Qurayshlarning o'zlari ham charchab bezib qolishdi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni o'sha shunday cheklovlar bilan cheklab taqiq qo'ygan Qurayshlarning o'zi ham bu holdan o'zlari charchab ketishgan ekan. Shu qadar dushmanlik nega kerak? deydi bir keksa chol. Nega ishimizning natijasiga ham bir qaraylik? Endi ishimizning natijasiga ham bir qaraylik. Balki ular o'zgarib qolishgandir, deydi. Balki Muhammad qavmi bilan bir bitimga kelsak yaxshiroq bo'lmaydimi? deb taklif etadi boshqasi. Ular Ka'baga borib, u yerda bekitib qo'yilgan ahdnomani olishadi. Ahdnomaning barcha so'zlarini chumolilar yeb bitirgan. Faqat Bismika Allohumma, ya'ni Alloh ismi ila degan so'z ibora qolgan edi xolos. Bu chindan ham muqaddas yozuv, deydi Qurayshlardan biri. Haqqas rost, deydi ikkinchisi. Biz endi ularga erk beraylik, ya'ni ularga biz erk beraylik, yengillik beraylik, bo'ldi, ularni o'z holiga qo'yaylik, deydi. Shunday qilib Muhammad va uning qavmini cheklovlardan, ya'ni ularni ozod qilishadi. Qatag'onlik bekor etiladi. 3 yil davom etgan azob uqubatlar tufayli Abu Tolib va Hadichaning tinkasi qurigan, ular zaiflashib qolishgan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning amakilari Abu Tolib va xotinlari Hadicha roziyallohu anhuning, ya'ni sog'liqlari ancha zaiflashib qolganligi tufayli cheklashlar, taqiqlashlar bekor qilingach, ko'p o'tmay avval Abu Tolib, so'ng Hadicha onamiz vafot etadi. Muhammad ikki suyukli kishisidan judo bo'ladi. Ikki madadkoridan ayrilib qoladi. Azizlarim, ushbu taqiq mavzusiga keltirilgan qisqacha ta'rif shu joyida o'z yakuniga yetadi. Albatta, qissaning davomini eshitishni, tinglashni xohlasalaringiz, albatta kanalni kuzatib boringizlar. Inshaalloh keyingi videomizda ikki mo'jiza nomli mavzumizga tarif keltiramiz, inshaalloh nasib qilsa. Azizlarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Alloh barchangizdan o'zi rozi va rizo bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.